Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar va hurmatli bolajonlar, yaxshimisizlar? Kayfiyatingiz zo'r-zo'rmi? Hamma-hammaga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin azizlar. Demak, bugun Great Summer Party, ya'ni bugun ajoyib va quvonarli yoz oyining eng so'nggi kunlarida turamiz va bugun biz 3 oy davomida, qolaversa bundan ham ko'proq bizni o'quv markazimizda tahsil olayotgan bolalarni ballari, natijalari haqida ota-onalari bilan suhbatlashgan holatda bugungi tadbirimizni sizlar bilan o'tkazamiz va bizni o'quvchilarimiz mana shu o'quv markazida o'qib turib, siz ota-onalar uchun, biz ustozlar uchun va shu o'quv markazimiz uchun ajoyib sahna ko'rinishlarini tashkil qilib o'tishgan. Demak, xulosa qilib aytganda, hurmatli ota-onalar va bolajonlar, bugun sizlar bilan ustozlarimizga tashakkur aytib o'tamiz. O'quvchilarimizga tashakkur aytib o'tamiz va bugun stipendiya sohiblarini e'lon qilib o'tamiz va kelajakda qiladigan ishlarimizni siz ota-onalarga va o'quvchilarimiz bilan birgalikda gaplashib o'tgan bo'lamiz. Tayyormisizlar? Hurmatli ota-onalar, sizlarni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda ham muhim, shuning uchun qarsaklarni ayamasdan chalib turasizlar va biz Tojiboyev Jasurbek, marhamat. Ustoz tabriklaymiz. Rahimjonova shoira. Matematika ustozimiz, shoira ustozimiz. O'quvchilar Gulnoz qarsaklarni chalib turasizlar. Ustoz, rahmat sizga kattakon. Qobiljonova Zilola ustozimiz, marhamat ustoz. Pachimuchkadan dars beradigan ustozimiz, juda ham ajoyib dars o'tadi ustoz. Kelgusi o'quv yillarida sizga omad tilab qolamiz. Umarov Akmalxon arab tili ustozimiz, juda ham arab tili bo'yicha mana ko'rib turganlarda juda ham ajoyib ustozimiz. Ustoz, rahmat sizga. Kelgusi o'quv yillaringizga faollik va shijoat tilab qolamiz. Nurmuhammedov Fayzulloh ustozimiz, ingliz tili ustozimiz, ajoyib ustozlarimizdan, juda malakali ustozlarimizdan bittasi. Tabriklaymiz ustoz, sizga kattakon rahmat. Ustozi shogirdlari bormi shu yerda? Qarsaklarni chalib qo'yasizlar ustozingizlarga, tashakkur etib qo'yasizlar. Rajabboy va Sevara, bizani ingliz tili ustozimiz, ana shogirdlari qarsak chalib turishibdi. Ustozingizga kattakon rahmat etamiz. Jumanazarov Humoyon ustozimiz, yana ingliz tili ustozlarimiz. Ajoyib ustozlarimizdan bittasi, ustoz sizga kattakon rahmat etamiz. Faollik tilab qolamiz sizga bundanda. Keyingi ustozimiz Muhammad Jalilov va Surayyo ustozimiz. Surayyo ustozimiz, marhamat. Notar o'qimadi familiyasi. Ustoz, rahmat. Ro'ziboyev Doston ustozimiz, marhamat ustoz. Bozorboyev Doston ustozimiz, rahmat sizga kattakon. Tashakkurnoma. Sojida ustozimiz, Ne'matullayeva Sojida ustozimiz, shu yerdamilar. Rahmat. Arab tili ustozlarimiz juda ham ko'plab, 300-400 ga yaqin o'quvchilarning ustozlari bo'lishadi arab tili ustozlarimiz. Rahmat ustoz sizga kattakon. Sevara ustozimiz, Mardonova Sevara ustozimiz, bormilar? Ustozimiz mana bizani komandamizga yangi qo'shilgan va ajoyib ustozlarimizdan bittasi, ustoz sizga rahmat kattakon. Eshali va Durdon ustozimiz, bormilar? Ustoz sizga ham kattakon rahmat. Lizerlarga juda ham ajoyib dars beradilar, ko'p yillik tajribali ustozlarimiz, sizga rahmat kattakon. Ismatova va Saidabonu bizni ajoyib xodimlarimizdan, administratorlarimizdan bittasi, faolligi mana ajoyib. Bu kun rost qarsaklar faqat siz uchun ustoz. Va Omadullayeva va Maftuna o'zlari shu yerdalar har doimgidek faol ustozlarimizdan, administratorlarimizdan biri. Va Rahmatov Shahzod ustozimiz, Rahmatov Shahzod ustozimiz. Chotdamli ustoz, mayli, hozir kelalar tadbirga tayyorgarlik ko'rish jarayonlarida. Demak, ustozlarimiz hammalarga rahmat etib qolamiz. Mikrofonni sal balaroq qo'rasizlar, iltimos. Demak, azizlar, ana endi biz Leader 2.0 loyihasi stipendiyantlari g'oliblarini sizlar bilan tanishtirib o'tamiz azizlar. Lizerlar bormi shu yerda? Zo'r. Mana shu lizerlarimizga stipendiya berish jarayonlari bo'lib o'tadi. Marhamat, stipendiyalarni olib kelasizlar. Albatta, bu katta summa emas, lekin ularning yoshiga nisbatan
ilk g'alabalardan biri hisoblanadi. Shuning uchun bu narsani sizlar ota-onalar katta narsa sifatida ko'rishingizni xohlardim va ularga eng yaxshi ko'rgan narsasini kitobmi, daftarmi, nima yaxshi ko'rsa, o'quv quroli yaxshi ko'rsa, shularni olib berasizlar degan umiddamiz. Demak, 103-chi guruh o'quvchisi Karimov Hasan. Marhamat Hasan, haqiqatan ham yaxshi o'qiydi. Hasan, tabriklaymiz. Ota-onangizga rahmat kattakon. Aha. Bu Hasan Husan, demak Hasanni kela olmay qoptilar. Husanga beramiz, lekin Hasanni tabriklab qolamiz. Sizga shu yerda turasizlar. Keyingisi 105-chi guruh o'quvchisi Pardayeva Zebo. Zebo, tabriklaymiz. Bu sizga kattakon rahmat. Ketmay qolasiz, ketib turibsiz. Birinchi guruh qarsangilar chalib qo'yasizlar. Fazliddinova Omina. Omina shotdanmilar? Omina shotdanmilar? Omina afsuski kela olmayaptilar, lekin albatta buni saqlab qo'yamiz va ularga taqdim qilamiz. 102-chi guruh o'quvchimiz. Kengisi Ravshanova, Ravshanov Ibrohim. 102-chi guruh o'quvchisi, faol o'quvchilarimizdan bittasi. Sizga kattakon rahmat aytamiz. Ota-onangizga rahmat kattakon. Tabriklaymiz. Sizga yo'q turib turasiz. Va so'nggi o'quvchilarimiz 104-chi guruhimizdan Shahriyor uchun marhamat Shahriyor. Shu yerda bo'lsangiz, qadam ranjida qilasiz. Shahriyor. 101-chi guruhdan Isirgapov Shohjahon. Azizlar, bizni ichimizda mana shunday kelajagimizda, ya'ni O'zbekiston kelajagida bir katta qadam tashlaydigan, O'zbekistonligi siyosatni bundan-da ijobiy tomonga o'zgartiradigan kelajagi buyuk insonlar turibdi. Sizlarni tabriklaymiz, ota-onalarga ming rahmat. Hurmatli ota-onalar, bundan boshqa litr o'quvchilarimiz va o'quvchilarimizni, boshqa o'quvchilarimizni ham, demak, ajoyib natijalar qayd qilingan, natijalar mana shu yerda. Natijalar haqida albatta ustozlar bilan maslahatlashing. Kimni farzandi yuqori natija olgan bo'lsa yoki past natija olgan bo'lsa, albatta mana ustozlarimiz hammalarga shu yerda, biz shu yerdamiz. Natijalarni bundan-da yaxshilashlik uchun va past ballarni yuqorilash uchun nima qilishimiz kerak? Qanaqa yordam berishimiz kerak, ota-onalarning o'rni qanday degan bir so'rashinglarni xohlardik. Va siz ota-onalarga yana bitta yangiligimiz bor. Biz Target International School hamda Target Education Center homiyligida ota-onalar uchun ham sentyabr oyidan boshlab kurslar tashkil qilamiz. Bepul kurslar, yakshanba kunlari. Bizni g'oyamiz shundayki, ota-ona bilimli bo'lsa, ota-ona ilmli bo'lsa, ularni farzandi ham ilmli bo'ladi. Shunday ekan, farzandlarni qanday qilib yanada tarbiya qilish kerak, qanday qilib ilmiga ilm qo'shishga yordam qilish kerak, zamonaviy ilmlarni qanday qilib ota-onalar o'rganish kerak degan savollarga javob berishlik uchun bir oyda bir marta ota-onalar bilan suhbat tashkil qilamiz, davra suhbatlari. Demak, arab tilini boshlang'ich darajasi to'garagida sertifikatni qo'lga kiritadi Ergashova Robiya. Target Education nodavlat ta'lim muassasasi arab tili kurslarini boshlang'ich darajasini muvaffaqiyatli tamomlaganligi uchun Ergashova Robiya taqdirlanadi. Xuddi shu sertifikat bilan, demak, Xolmurodova Husniya. Robiya, tabriklaymiz. Rahmat. Keyingi bosqichlarni yaxshi o'qib olishidan so'raymiz. Senim, sizni ham tabriklaymiz. O'qishni, yozishni, demak, arab tilida boshlang'ich bilimlarni qo'lga kiritgan o'quvchilarimizdan arab tili kurslarimizga, demak, tashrif buyurishgan va 3 oy ichida birinchi bosqichi tugab, ikkinchi bosqichi boshlanyapti. Juda ham xursandmiz faol o'quvchilarimizdan. Demak, Hamidova Xadicha Bonu, shu yerda bo'lsalar, marhamat Xadicha Bonu. Juda ham faol o'quvchilarimizdan va Xolmurodov Abdunosir, marhamat. Marhamat, Xadicha Bonu va Abdunosir, bu sizga rahmat aytamiz. Rahmat aytamiz. Bu bizani arab tili o'quvchilarimiz va bundan boshqa arab tili o'quvchilarimiz ham bor. Birinchi bosqich tugatgan, ular kelasi, demak, oyimizda tugatishadi va ularni yana xuddi shunaqa sertifikatlar bilan taqdirlab qolamiz. Sizlarga rahmat, hurmatli o'quvchilarimiz. Bu sertifikatlarni to'g'risi faqatgina o'quvchilarning o'zini qo'liga berib qo'ysak ham bo'lardi.
Lekin ular ilm olib shu dargohga kelib o'rganishganligi uchun sizlar shunda ota-onalar kelib ularni qarshilab, qo'llab-quvvatlab turibsizlar. Sizlarga kattakon rahmat. Bular uchun katta faxr, shuning uchun sizlarni chaqirdik bu yerga. Sizlarga kattakon rahmat. Sizlarga ham rahmat, hurmatli o'quvchilar, joylaringizga o'rasizlar. Hurmatli Alim va Gulnoza, shu yerdami siz Alim va Gulnoza? Sizni sizga rahmat etib, tashakkurnoma bilan taqdirlab qolamiz. Kattakon rahmat. Demak, navbatdagi navbatdagi Baxtiyor va Go'zal opamiz shotdamila Go'zal opamiz. Sizga kattakon rahmat. Demak, Sayvara degan qizingiz ajoyib natijalar. Ha, uzr, Sarvarbek, sal o'qolmadim, men bor o'zim. Demak, sizga kattakon rahmat. Sizga shunday farzandni voyaga yetkazayotganingiz uchun o'ylaymanki, vatanimizni kelajagiga katta bir hissa qo'shadigan yaxshi farzand bo'ladi inshaalloh. Rahmat sizga. Va Mamajonova Iroda opa, xuddi shunaqa. Demak, tashakkurnomamiz sizga. Iroda opa, shu yerda bo'lsangiz, marhamat. Keyingisi Abdumo'min. Akromov Abdumo'minning onalari shu yerdamisiz? Abrorov, Abrorov Abdumo'min onalari shu yerdamisiz? Marhamat. Demak, ularni ham qarshigilar chalib qo'ysinlar, chiqyaptilar onalarimiz. Onalarimizdan iltimos qilardi, ketib qolmasinglar, ketib qolmasinglarmi? Yana bitta ular bilan chiroyli esdalik uchun rasmga tushamiz. Botirov Shohruh onalari. Botirov Shohruh. Ha, siz yana bir marta. Ajoyib ikkita farzandning onalari, rahmat sizga. Xo'p, yana xuddi shunday tashakkurnoma bilan Turg'unov Abbos, lider 105-chi guruhdan oilalari Turg'un va Dilobar opani taqdirlaymiz. Dilobar opa, bormisiz? Xo'p, keyingi o'quvchimiz Parday va Zeboning oilalari Parday va Dilfuza opa. Kelmaganlar, keling o'zingiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va do'stlar. Efirda Rafid ko'rsatuvi. Rafid ko'rsatuvi Target o'quv markazida bo'lib o'tadi. Sizlar bilan men Abbos Turg'unov qani ketdik. Nima to'xtang, boshlan. Boshlan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar. Boshlan istas. Nima Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdosh. Ismingiz nima? Ismim Saidabonov. O'qiysizmi, ishlaysizmi? Ishlayman, administrator bo'lib. Target o'quv markazida nechta bola o'qishini bilasizmi? Bilaman, Target o'quv markazida 210 o'quvchi o'qiydi. Xo'p, rahmat. Qaysi ustozga ovoz berasiz? Mayli, Shoir ustozga ovoz beraman. Shoir ustozga bitta ovoz. Assalomu alaykum aziz yurtdosh, ismingiz nima? Assalomu alaykum, ismim Zarina. Zarina opa, o'qiysizmi, ishlaysizmi? Ishlayman, administrator bo'lib. Target o'quv markazida. Nima savol berarkan? Qaysi ustozga ovoz berasiz? Ingliz tili o'qituvchisi Doston akaga ovoz. Hozir Target o'quv markazida so'rovni o'tkazyapti. Hozir Target o'quv markazida so'rovnoma o'tkazilyapti. Qani ketdik. Hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va do'stlar. Ismingiz nima? Muhtaram. Necha yoshsiz? 13. Qaysi ustozga ovoz berasiz? Siroya ustozga. Qaysi fanni o'qiyinglar? Mentalni. Bilasizmi mentalnini? Ha. Misol aytaman, bilasizmi? Ha. 3 qo'shib 2 minus 3 plus 4 6. Ne aldingiz? 7. To'g'ri. Ismingiz nima? Go'zal. Necha yoshsiz? 13. O'qiysa bo'ldi. O'qiyman. Qaysi fandan? Hamma fanda, matematika, ingliz tili. Lider guruhda. Sizga o'qish yoqadimi? O'qiyman, ha.
Qaysi ustozga ovoz berasiz? Sevar ustozga. Qaysi fandan beradilar? Ingliz tili. Yaxshi o'qitalar. How old are you? I am years old. Qaysi ustozga bo'ldi aytgancha? Ismingiz nima? Jada. Necha yoshsiz? 11. O'qiysa bo'ldi. Qaysi fandan? Hamma fandan. Litrda o'qiyman. Ha. Litrda o'qiyman. O'qiy qaysi ustozga ovoz berasiz? Shoira. Qaysi fanni o'qitadilar? Matematika. Yaxshi o'qitadilar? Kar jadval beraman. Ishlaysizmi? 7 kere 8. 7 kere 8. 56. Siz nima? Zahra. Necha yoshsiz? 9 yoshman. 9 yosh. Qaysi fanni o'qiysiz? Hammaman. Arab tilini o'qiyman. Arab tilida? Yaxshi. Qaysi ustozga ovoz berasiz? Sajidapaga. Sajidapa? Qaysi fanni dars beradilar? Arab tilidan. Arab tili. Salom. Qalays bo'ldi. Yaxshi. Ismingiz nima? Hasan. Hasan Kezvon? Ana. Nima? Ya. O'qis bu qaysi fanni o'qiysiz? Matematika, ingliz tili, mental. Lider. Necha yoshsiz? 12 yosh. 12 yoshda fanni o'qiyman. Ha, men 12 yoshda o'qiyman. Bu xasta. Qaysi ustozga ovoz berasiz? Mama. Matematika ustozi. Shiroya opa. Shiroya opa. Metal. Metalni misol beraman, ishlaysizmi? Uchiz. Qo'shib 2iz minus 4iz. Bir so. Bilis. Xo'p. Qaysi avval ismingiz nima? Sardar. Necha yoshsiz? 11. Qaysi fanni o'qiysiz? Lider 2.0da. Qaysi ustozga ovoz berasiz? Shoir ustoziga. Mentalniga. Matematikaga. Yaxshi o'qitaman. Ha. Qaysi ustozga ovoz berasiz? Matematikaga. Shoir opa. Shoir ustozgami? Yaxshi. Misol beraman. 100. Minus 99. Plus 4. 5. Yaxshi. Siz nima? Abdulaz. Abdulaz? Necha yoshsiz? 11. 11. Bu yerda qaysi fanni o'qiysiz? Lider 2.0. Bu yerda hamma lider 2.0da o'qiydimi? Qaysi ustozga ovoz berasiz? Suroyo ustozga. Mentalniga. Yaxshi o'qitadilar? Qanaqa o'qitadilar? Yaxshi. Bo'ldi. Ismingiz nima? Zebo. Necha yoshsiz? 12 yoshman. Qaysi fanni o'qiysiz? Lider 2.0. Qaysi ustozga ovoz berasiz? Shoira matematika ustozga. Ismingiz nima? Sevara. Sevara. Necha yoshsiz? 13 yosh. Necha sinfga o'tdingiz? 7. 6 sinfda 5 o'qiganmisiz? Da. Ha. Qaysi ustozga ovoz berasiz? Sevara. Siz ham ismingiz Sevara-yu? Da. O'zingiz ovoz berasizmi? O'zim bo'lsa, ingliz tiliga. Rahmat. Endi esa keyingi xonaga navbat beramiz. Qani ketdik. Uzr, darsiz bo'ldim. Ismingiz nima? Shahriyor. Necha yoshsiz? 10. Qaysi fanni o'qiysiz? Matematika. Ingliz tilini bilasizmi? Ha. I don't know nima degani? Ana bilmayman.
İsminiz ne? Muhammed Rıza. Ne yaşınız? 10. Kaç tane okuyuz? Matematik, İngiliz, Elemental. 3 tanesinden bitti de okuyuz mu? Yok. Ben kanak okuyuz. İnce alıyız. Ortaça. Kaç tane yaz veririz? Bilmiyorum ben. Bilmiyorum ben. Şöyle üstadını Faruk Hakem, Sultan Hakem. Sultan. Sultan Hake. Sultan Hake de bitti ağızı. Kaç tane yaz veririz? Sultan Hake. Kaç tane yaz veririz? Faruk Hake. Ne gibi ki bu gelsiniz? Bir gibi oturam asasın. Opto yok. Fakat gibi giyen, fakat opto yok. Organ, organ. Hiç bu iş gibi dersi de hop. Hop. Kaç tane yaz veririz? Faruk Hake. Kaç tane yaz veririz? Faruk Hake, Sultan Hake. Bittesi. Ben bittesi yaz vereyim, ben kitesi. Ya, yeah, bittesi. Farkı iki. İngiliz dili matematik ünitalar şuraya. Hop. Kaç söz göz veririz? Farkı iki. Yine farkı iki mi? Başka sözü yok mu? Başka söz göz veririz. Yok. Kaç söz göz veririz? Hamız sözü. Bittesi. Yok, hamız sözü. Bittesi. Hamız söz ben okudum. Bittesi. Yok, hamız. Bittesi. Yok, hamız söz yalnız veremem. Bittesi. Yok. Siz Faruk'a yalnız verin, cümdürün. Ya ben hamız sözle yalnız veremem. Kaysi biri? Hamız söz ya. Bittesi. Siz kaysi olmaz, hamız söz. Bittesi. Yok, hamız söz. Bittesi. Yok, severim peki maydı. İngilizce söz mü? Sıra yapabilir, severim peki maydı. Ha. Ben de ne? Evet, İngilizce dedi. Ben öyle sizi yapıp, o da sizi var ya. İsminiz ne? Saliha. Ne çözsüz? Ha. Kaç tane okuyuz? Matematik, İngilizce, mental matematik. Ha, kaç sözü yaz veririz? Sultan Aki. Kaç sözü yaz veririz? Faruk sözü. Kaç sözü yaz veririz? Humayun. Kaç sözü? İngilizce. Mayra dersizi yaxşı ötüvalin, olmadı dilimizi. Mana ham o'quvchilardan ovozni yig'ib oldik. Yig'ib oldik. Men ham Target o'quv markazining Leader 2.0 loyihasida o'qiyman. Men matematika shoir ustozga ovoz beraman. Yakshanba kuni ko'rishguncha. Allohumma zarik ala barik ala Muhammad 571 dan bir quyosh chiqdi. Uning ismi Muhammad, ilk sözü ummat. 571 dan bir quyosh chiqdi. Uning ismi Muhammad, ilk sözü ummat. Otasidir Abdulloh, onasidir Amina, sut onasi Halima, nurlar endi zamina. Otasidir Abdulloh, onasidir Amina, sut onasi Halima, nurlarningdir zamina. Allohumma salli ala Muhammad, Allohumma barik ala, barik ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma barik ala Muhammad. Tushdi 6 yoshida bir musibat boshiga, vafot etdi onasi, qonqorishdi yoshiga. Tushdi 6 yoshida bir musibat boshiga, vafot etdi onasi, qon qorishdi yoshiga. So'ng parvarish aylamish amakiyu bobosi, elkadoshi Hadicha, xizmatdadur mavlosi. So'ng parvarish aylamish amakiyu bobosi, elkadoshi Hadicha.
mevlası. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme barik ala Bazaman, hoş geldik. Ben bana mikrofonu geldim. Ve aleyküm selam. Teala. Esselamu aleyküm. Boyana. Hoş. Limaze kaddemte. Ana müştakun bike kesiran. Ve lizelike kaddemtu liru ike. Yaxshi, yaxshi, barakalla. Anta lama qaddamta. La bi sababi. La bi sababi ma'i. Haligidan sopli pichog'ingiz bor-ku, qod inkasaro. Xo'sh, indan keyinchi kayfa inkasaro? Fi misli kabirin bayti misli hazi lam yujadu. Lam yujadu sikina ukhra sikin. عندما سلحنا عندما جدا دقت جملة ساقناسن ikki degan to'g'ri topishdi. To'g'ri javob chiqdi. Qasigilar javob qo'ysizlar. Ikki to'g'ri javob. Pravilno. Albatta.
Demek ki Ahmet diye bir şeyler kullanmaz aramıza gel. Demek ki boşladık. Balara kullanmaz. Hemen ortaya dağını takip kullanmaz. Ustazlar boşlaşmıyoruz. Dağ git ortaya.